Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Xudo xolasa bugun mana 25-chi mayga keldik. Xudo xolasa yoz oyiga ham ozgina vaqt qoldi. Uzumlarimiz kundan kunga dona kattalashib boradi, yiriklashib. Suv kirishni boshlaydi mana xudo xolasa mana. Yaqinda gullayapti deyodik, uje guldan tushdi. Bu qora damizki uzumlarimiz endi hozir ko'ray boramiz. Hozir juda ham uzumni dolzarib obrabotka qilish, ya'ni o'sha chang bilan sho'rga kurashadigan mahallada turibmiz. Shuning uchun hozirgi kunlarda uzumlarimiz yaxshi turibdi deb beparvo bo'lmanglar. Bu Husayn. Husayn uzumlarimiz mana. Respublikamizda O'rta Osiyoda juda ko'p juda yomg'ir yog'yapti. Shuning uchun yomg'irdan keyin albatta bir obrabotka qilib qo'yish kerak. O'sha tapas bor, falikur bor. Shunaqa narsalar bilan bir obrabotka qilib qo'ysangiz, xudo xolasa yaxshi bo'ladi. Hozirgi kunda ko'pchilik e'tibor bermaydi. Mana bu Ramazon uzumlarimiz. Ramazon ota uzumlarimiz mana. Bularni ozmoz xomutga qilib qo'ydik, xudo xolasa. Xo'sh, endi qolgan mana shu holatda bo'lsa bir qator ularni paryadik qilamiz mana. Ostidagi barglarni olib qo'yamiz mana. Bo'ldi. Tagidagi barni olib qo'ysak mana. Tepasini ochmaslik kerak. Lekin mana uzumimiz ko'rinaveradi mana. Albatta shu shpaler nima voyish bo'lsa, oltarixcha voyishda shunaqa qilamiz. Endi shpalerlik uzumlarda ularda usuli boshqacharoq. Ular tikka qator bo'ladi mana. Hashtagdagi barglarni olib qo'ysak bo'ldi mana. Mana. Pastga osilib turaveradi. Shu ostidagi barkini olgandan keyin mana shu holat bo'ladi mana. Bizga tepadan salqin bo'lib turaveradi. Uzumlarni pastga osilib turadi, chiroyli bo'ldi mana. Mana bundaqa ilinganlarni osiltirib qo'yamiz mana bunday pastga qaradi. Mana osiltirib qo'yish deydi mana. Bu yerda ham mana bunday qilib. Xo'sh. Mana buni ham pastga tushirib qo'yamiz mana bunday qilib. Osiltirib qo'yish deydi, bu yerda. To'g'ri turibdiki, mana bu orasiga olib turib, faqat tushirib, mana uni bog'lab qo'yamiz bunday qilib. Paryadik qilib mana. Shunday qilib bog'lab qo'yamiz mana tanani va ajralib turaveradi mana. Yana. Bil uzumni ko'proq shu kaltaklarni pishirish uchun kam kaltak qilib mana. Bundan bitta ikkita ko'z qo'ygan ekanman. Mana undan bitta mana bitta ikkita uchta shox chiqyapti xolos. Bo'ldi. Shu bilan biz bularni tanani kaltak deb pishirib olamiz. Va tani ham xudoga shukr semirishga o'tibdi mana. Mana mana shu yangi semirgan. Tanani qancha biz semirtirib olsak, xolagan 10 km olaveradi. Buni kaltakiga ham qarang. Mana cho'zilib ketibdi. Ana oho 3 metr narqa o'tib ketibdi.
Yani çiroyli manzaralar. Juda ham güzel. Bu har qancha maqtansak arziydi çünkü yana bir bora. Yana bir bora assalomu alaykum hurmatli o'rtoqlar. Bugun xudo xolos 25-chi mayga kelibmiz. Siz ham biz ham bir necha yil oldin 77-chi yili oxirgi qo'ng'iroq bo'lgan maktab bilan xayrlashganmiz. Qizlarimiz yig'lagan edi. Va biz xuddi hayot to'xtab qolgandek endi maktab tugatsak nima qilamiz degan andaqa bo'lgan bolalarda. Mana undan keyin necha yil o'tdi, hayot to'xtamaydi ekan. Maktab tugagandan keyin yana boshqacha chiroyli ishlar bo'lar ekan. Hayotga har bir inson o'zini harakati bilan, mehnati bilan mana hozirgi kunda mana o'sha insonni 50 dan keyin ko'proq 50 dan keyin 60 dan keyin nima natijaga erishganini bilinar ekan. Shuning uchun har biri bizni ko'rib turgan do'stlarimizni, ya'ni o'sha 10 da bitirganlarni ham shu yaxshi hayot kechirishsin, yaxshi natijalarga erishsin duo qilamiz. Hurmatli o'g'illar, uzumlarda hozirgi kunda o'sha chang bilan sho'rga qarshi aydom yoki maydomga qarshi kurashinglar, bo'sh kelmanglar. Hech bo'lmasa oltin gugurt suv bo'ladi, esodigan sep qo'ylar. Oltin gugurtni changitib sep qo'ysa ham bo'ladi. Chunki biz eski usulimiz. Yoki bo'lmasam, hamma agromagazda tapas, falikor degan narsalar bor. Shularni 5 gramdan 4 gramdan qo'shib sep qo'ylar. Chunki hozirgi kunda yomg'ir ko'p yog'yapti. Albatta yomg'irdan keyin bir marta obrobotga qilib qo'ylar. Imkoniyatga qarab. Chunki yomg'irda kasalliklar yog'adi. Ko'proq yoqqan yomg'ir to'g'ri kasallikni yuvib ham ketadi. Shuning uchun barcha bizni ko'rib turgan o'rtoqlar hozir o'sha uzumlarga qo'ldan kelganicha hozir kunda o'g'itlarini beringlar. O'g'it, azot o'sha oldingi videoda ko'rsatganman. Har kimni, har bir mana ishtixonga bordim, Bo'stonli mahallasiga. Dori berish usuli o'zicha. Sharbat oqizish usuli qisqasi har bir regionda, bizni regionda boshqacha, sizlarda o'sha o'zingizni hududingizda qonun qoidasi bor. Shunga qarab azotni bering. Hozirgi berilgan azot rosa o'ziga boradi. Sababi doni katta bo'ladi. Kaltaklarni suradi mana chiroyli qilib. Va o'sha beyildan keyinga tayyorgarlik ko'radi. Shuning uchun biz aytgan usul boshqacha bo'lishi mumkin. Shuning uchun o'zingizda o'sha mahallangizda baribir ham yoshi katta bobon bor. Shunga qarab harakat qilib, qolganiga o'sha oldingi videoda ko'rsatganman, o'sha suvdan keyin qor yog'di qilib sep qo'yiladi. Shu usulni qo'llasalar ham bo'ladi. Albatta xat kelishi mumkin, yana qanday qilib deb. Shu 5ta 6ta oldingi videoni ko'rsalaringiz albatta bor. Shuning uchun bir boshdan ko'rib borsalaringiz tushunaverasizlar. Buni bir boshdan ko'rmasalar tushunmaysizlar. Savol beradi, savollarga albatta biz allaqachon javobni berib qo'yganmiz. Shuning uchun bo'sh kelmanglar, pastki shoxlarini olib, mana chiroyli qilib ko'rsatib qo'yasizlar. Hozir birinchi ko'rsatgan videolarimda boshida chiroyli bo'ladi, osilib turadi. Shunaqa voyish bo'lsa va o'sha abrobotkani qilinglar, bo'sh kelmanglar. Mana endi hozirgi natijalarni bir aylantirib ko'rsatib chiqamiz. Qarang mana bu ajoyib manzaralar, mana shoptorlar kundan kun pishaman deyapti mana. Guloslarimiz uji shoptorlarimizdan pishib qolibdi. Qarang. Güzel. Gulos aldi qarang. Napoleon gulosimiz. Ana. Ana. Güzel. Olmamizni qarang endi. Olmalar, tirnoqlarimiz ham. Qarang, ajoyib. Ok.
Güzel. Çok güzel manzara. Barcha musofirlarda yurgan o'g'il qizlar omonmisizlar, yaxshimisizlar? Mana anjirlarimizni yozgi keyingi hosil chiqishni boshlabdi mana. Zo'r. Rezultat bor. Voh. Olmalarimizni qarang. Bular juda shirin. 5 yulduz olmamiz. Shaptolimiz kechkisi mana. Shaptolimizni eng ertagilari mana. Mana o'sha chiroyli qilib uzumlarni o'sha tagidagi baklarni olib olsangiz, mana mevalar chiroyli bo'lib osilib turaveradi. Eng asosiy tepadan oftob tushmagandan keyin biz uzumlarimiz doni katta katta bo'ladi. Qarang. Gul osti qarang. Ko'rinyaptimi mana? Odamning ko'zi yayraydi. Go'zal. Uzumlar kaltaklarini qarang. Juda yaxshi turgan. Shaptolarimiz ezilib pastga qarab ezilyapti. Mevalari ko'rinyapti mana. Uzumlarimizni mana qilib osiltirib chiqamiz mana. Tiksak pastga osilib turaveradi. Mana bu shaptoli uji pishibdi. U birorta pishgani bormikan endi buni. Qarang mana. Ke Oybek Nurali. Oy Oybek. Gulos olib beraman. Ke bola. Pishmadimikan? Pishaman, pishaman deb qopdi shekilli. Osmonni qarang. Chiroyliligini. Ke gulos yeymiz. Mana. Gulos. Gulos yeymiz mana. Bismillahir Rahmanir Rahim. O'zi shirinlik shirin mazza kiribdi. Uyus sen ham. Va gulos ham ajoyib. Gulos ko'pina yurakka foydasi bor ekan. Oybek kel sen ham. Bu boshqacha shirin bo'lib qap. Tunov kuni kesilyapti. Hozir shirin bo'lib qap. Mazasi qalay? Mazalimi? Kelinglar gulos yegani degan. Qilay gulos yegani.
Bizga gulof ko'p degan. Bizga gulof yo'q. Ko'p. Va. Abere. Ma. Endi menga o'g'il bo'lasanmi endi? Ana bola ham keldi. Ey. Ana. To'xta, men beraman. Ana, mana, mana. Yeb ko'rchi. Qani yechi? Ye, ye. Ushlamang. Tuchaqayni ushlama. Ha, ha, maqtayapti sizlarga. Ye. Mana biz yeyapmiz mazza qilib. Yemisanmi? Oybe? Mazza qildim. Ashla bitta o'zi yeganda mazza qilamiz-da. Endi men o'ri yeyman. Nima deyapti gap? Ha. Gulos akasiga ber. Sep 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 yap senga su. Hey. Bu su sep shuna var. Oy be. Xursan. Ha. O. Endi. Ha, mana. Pink lady ol. Mana. Glowda olmamiz. Ana o'ridan bitta qopdi. İyi ezilib ketibdi. Ha, ezilibdi. Deb ko'rsatamiz hozir buni. Mana endi eng zo'r ajoyib o'rigimiz bor. Bunga mazza kirib qopdi, to'kilishni boshladi. Mana. Oh. Bu odra qilgani, lekin bitta yetib ajoyib to'yimli tabi. Mana hoppa. Ana. O'rigimiz bolalar. To'kilib hamchi. O'rigimiz. Kelinglar. Ke o'rik. Appa. Ma. Appa. Yeb ko'rchi. Mana shu yaxshi. Mana yedimmi? Sizga? Ha, yedim. Ha, sen ham yeysanmi? Ma. Yeb ko'rdi? Yedim. Ha, yebchi? Mazzami? Mana. Birinchi buni yeymiz, ha? Robishda pishib ketibdi. Mazza zo'r bo'pti. Mana shunda olib qo'ying, olgan tilini. Suv boshqachata. Mazza. Meniki mazza. Mana undan ham mazza. Oybek, o'rigini bermay yeb qo'yaman. Yemasin. O'rik shunaqangi ajoyib ta'm bor. Ber, ber. Biram shirin mazza qilar. Yana bitta egim kiyapti. Ber, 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 boshqa beraman senga. Ber, boshqa beraman. Qara, men ko'rinyapmanmi ke, mana. Oy. Ezilib ketib turadi. Oy. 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 Shuna qarang, shu. Xuddi bir stakan. Oy. Kompot ichganday mazza qila oldim. Ana.
مزه خیلی سو عجیب تملی پیشکن ده منم اوشو برست تکن حالی کنین کمپوت چکن ده مزه خلاص اوزن یه میزم مغزه آقای بیه مزده قیب دیو سون یک دیده من تررمه تجا وارده گو بو پیه سینجی چرم آه گلاسی یبتین آی بیو آه مختب پای بزگه گلاسین کنه گلاسین نه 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 ای تامه بولده یا منه ساو بایلر سلامت بایلر لیمون نی مندرین می توی دیر یک پای دیگه منه اسی یب توجه چرا لیبولو میوالر سال یبتی منه ینگی میوالر منه گلمیده میوانو سالی بلو را دو ای لیمون لحی سوگر اغلم سوگر بر کنش کدن سوگ کن پیندر یا خسخم مولار گه من هم موچیک کدن سوگر رو مبد در یا خسوار رو لگم منا آل ملارم از هم مزگه بیت بیت دن کوی نرچی چومشته قزل چومشته اندر شابتالر خب ایلده با بطور میوست بار لیکن بلار سوگ سوگ تاثر بسه کری گلدین آلمانست خالیستر مسابرده یورگه اتاقلار ormonlarda sovuq joyda yurganlarga sabr toqat bersin buni sal tepaga osib qo'ysak bo'lar ekan bu sindirib yuborish mumkin odamni ko'rib bir tomosha qilib chiqsa mazza qilaman ho dada dada dishtorga olib to'ybek mana bu xitoy yuzimi bu ham ajoyib هو دادا دیشتور گم هو سوغار هم مثل که هش کشنیم به توغونه شلمه یپسته روی بیوارمز اوریک بوش جویلرگه مکه جوهاری ایکی قویدیک دنبول بوسه من پیشیرم بسته خدا خالسته من هده می بوب کالا مایله آه ایه مایته ایز زور آدم بارده کسه تو پایی کارین شنه یک ایگل کس شغلار خوب تیشلی بوسن آمالی بوسن کویمه افسامه ای خوش یوغالون ده کویمه ایده پامی دورمز کریه بسند آب بای بنا پسند لازه قوله دن منه پامی دورلارم
Pomidorlarimiz. Rahmat edi bola.